Hammani круг ida Real Madrid muxlislari, Barselona muxlislari bor, keyin bir donadan Liverpool muxlisi bor. Unga mazza, El Clasicoda do'stlari bir-birini go'shini yeydi, u maza qilib tomosha qiladi. Bitta umuman futbolga tushunmaydigan bola bor. Kim yutsa, o'shanga muxlis. Durang bo'lsa, hakamga muxlis. Kechasi 4gacha uxlamasdan futbol ko'rgani aqli yetmaydi. Uxlaydi-da, ertalab hisobni ko'rib, Barsa yutgan bo'lsa, "Visca el Barsa" deb realchilarga video tashlaydi. Haqiqiy Barselona muxlislari bunaqa bo'lmaydi. Yutgan paytda ham, yutqizgan paytda ham klubga sodiq qoladi. Meni do'stim Barselona muxlisi. O'tgan yili uni birov bir tingilmasdi. Bu yil u birovni bir tingilmayapti. O'tgan yili choyxonada realchilarga choy quyib o'tirardi. Bu yil choyxonani to'g'risida birovga gap bermayapti. O'tgan yili ham gapirishga tili bor edi, lekin haqqi yo'q edi. Hozir ko'chada ko'rsa ham "Visca el Barsa", telefon qilib ham "Visca el Barsa", ovqat yesangiz, ovqat ichidan chiqib ham "Visca el Barsa" deyapti. Real Madrid futbolchilari ham odam, ular ham yutqizadi. Futbol o'z yo'liga. Muhimi, do'stligimiz yo'qolmasin.